Apelsinning qancha turi bor? Apelsin portaxolning vatani qayer ekanini hech kim bilmaydi. Garchi u ayni paytda dunyoning iqlimi issiq barcha mamlakatlarda o'stirilsa ham, yaqin-yaqinlargacha unchalik keng tarqalmagan edi. Garchi yunonlar va rimliklar portaxolni bilishgan bilsa ham, u Hindistondan G'arbiy Osiyoga, so'ngra Yevropaga olib kelingan bo'lsa ajab emas. Ispan mustamlakachilari 1565-yilda ilk aholi manzilgohlari paydo bo'lishi bilanoq nordon portaxolni West Indiyaga, undan Floridaga olib kelishdi. Portaxolning 3 ta eng muhim turi bor. Ular shirin yoki oddiy portaxol, mandarin va nordon portaxollardan iborat. Ammo shirin va mandarin portaxolning 97 tagacha turi bor. Portaxolning har xil turlari dunyoning turli mintaqalarida o'stiriladi. Masalan, Kaliforniya va Arizona shtatlarida shirin portaxolning Washington Navel va Valencia navlari yetishtiriladi. Floridada shirin portaxolning Gamlin, Ananas, Parson Brown, Gomasasa va Valencia, Texasda esa Valencia va Gamlin navlari o'stiriladi. Portaxolning qonli deb ataladigan qiziq bir navi ham mavjud. Eti to'q qizil rangda bo'ladi. U O'rta Yer dengizi Floridada o'stiriladi. Po'sti yupqa va uncha zich bo'lmagan portaxol navi Temple Mandarin va shirin portaxolning duragayidir. Nordon portaxol hamma joyda birda yetishtiriladi, ammo uning asosiy qismini Ispaniya yetishtiriladi. Bu portaxoldan marmelad tayyorlashda foydalaniladi, chunki u nordon va taxir bo'lgani uchun meva sifatida iste'mol qilib bo'lmaydi. Ammo u dori-darmonlar tayyorlashdan tortib, upa atir ishlab chiqarishgacha bo'lgan keng miqyosda ishlatiladi.